yuzini pardoz qila boshladi. Hechqisi yo'q. Hozir borni berasiz. Keyin ko'chaga chiqamiz. Siz pasportingizni qoldirasiz-da taksida uyga borib kelasiz. Qochib ketaman desangiz, baxt qushida manzilingiz bor, biroq unda 4 barobar to'lashingizga to'g'ri keladi. Hammasi juvon talab qilgandek bo'ldi. Qahvaxona haqini to'lab tashqariga chiqishgach, Ma'ruf juvonga pasportini berib qo'ydi-da, o'zi bir taksi ushlab, uyga borib aytilgan pulni olib keldi. Pulni olarkan, ayol iljaygan ko'yi rahmat deb qo'ydi. Pul achchig'i, jon achchig'i. Ma'ruf beixtiyor piching qilishdan o'zini tiyib tura olmadi. Yaxshi pullaringizda ishlating. Bunga javoban juvon oppoq tishlarini ko'z-ko'z qilayotgandek og'zini katta ochib iljaydi. Shunday kunlar